O'g'irlik, ya'ni birovning mol-mulkiga oson yo'l bilan ega chiqishlik kabi jinoyat jamiyatimizda qattiq qoralanib kelinadi. Harom bilan kelgan luqma hech qachon insonga yuqmaydi va buyurmaydi. Bu ishni bir emas, bir necha marotaba takrorlab kasb qilib olganlar nahotki qilayotgan ishining oxiri yaxshilikka eltuvchi yo'l emasligini anglab yetmasa. Huquq tartibot idoralari xodimlari tomonidan olib borilayotgan profilaktik tadbirlar, targ'ibot ishlariga qaramay, bu jinoyat bilan bog'liq holatlar hamon uchrab turibdi. Andijon viloyatida avtomobil g'ildiraklarini o'g'irlashni o'ziga kasb qilgan shaxs ushlandi. Avtoulovingizni maxsus avtoturargohlarga emas, shunchaki yo'l bo'yiga yoki uyingiz yaqiniga qo'yib kirib ketdingiz. Ertalab uyg'onib chiqsangiz, ne ko'z bilan ko'ringki, uning to'rtala g'ildiraklari ham yo'q. Siz bu holatga ko'proq xorij filmlarida guvoh bo'lgansiz. Andijonda bu kabi holatlar qayd etildi. O'z-o'zidan ichki ishlar organlari tezkor xodimlari bu g'ildirakshunoslarning ortiga tushdi. Rezina shinalar ovchilari bu safargi xo'rakni ham shunchaki olamiz, ketamiz, hech kim bilmaydi. Bo'ylashdi. Afsuski ularning bu g'arazli niyatlari amalga oshmadi. Joriy yilning 19-yanvar kuni Izboskan tumani Navjur mahallasida yashovchi fuqaro tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, u o'z arizasida 2021-yilning 18-yanvar kunidan 19-yanvar kuniga o'tar kechasi noma'lum shaxslar Cobalt rusumli transport vositasini to'rala balonni yechib, noma'lum tomonga qochib yashiringanligi holati yuzasidan ariza bilan murojaat qilgan. Mazkur holat yuzasidan Izboskan tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Olib borilgan dastlabki tergov harakatlari davomida mazkur jinoyatni Namangan viloyatining Norin tumanida yashovchi 2 nafar fuqarolar sodir etganligi aniqlanib, ushbu fuqarolar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlandi. Hamda ularga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanildi. Olib borilgan tergov harakatlari jarayonida ushbu fuqarolar Andijon viloyatining turli shahar tumanlarida ham shunga o'xshash jinoyatlarni sodir etganlik holatlari aniqlandi. O'zganing mol-mulkini o'g'irlash uchun sarflangan kuchini biror bir boshqa foydali ishga sarflaganlarda halol pul topishardi va eng asosiysi mana bunday panjara ortida afsus nadomat chekmaslar balki. O'zimga ham to'g'ri kelmayapti, hozir bu yerda o'tirgandan ko'ra shu ko'chada mazza qilib yursam bo'ladi degan deyapman endi o'zim. Mana bo'lgan men oshnamni tortdim, yani tikdi tanishlarimni tortib tashladim. Qaytganlar qaytdi lekin bo'pti deb tavakkal qilib yuborganlar men bilan turibdi mashinada. Jinoyatning oxiri yaxshilik bilan yakunlanmaydi. Mazkur holat yuzasidan Izboskan tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.